Hamaga assalomu alaykum. Slablamar Rahmonov Rustam. Biznes klub Betrine bugun yig'ilishimiz. Nash sel pro nego znat vse. Zarvyom etu sistemu. Вот увидишь. Biz rezidentlar bilan yig'ilishimiz uchun mana shu uyni iste'mol qildik bir kunga. Turxon daryo uchun tandir bo'ladi. 5 лет слушавшие этого человека. А статистика-то точка открывается. О чем хочу рассказать? Я человек не из бизнеса. А мне сауда герман. Болды сауда не хочу говорить. Бейтерге келешина, а то есть собак сезаран танчиш. Мне очень много лет. У нас магазины. Манда Маска Питерда, Уху Марказы Мула. Миллион кач. Ким Лунан Беру, Узы Патин Шопте. Hozirgi paytda men sitevoy marketingda. Qaysi xalasalar bo'ltiradi. Bular faqat shunday qiladi, ikkalasi. Assalomu alaykum. Slablamar Rahmonov Rustam. Demak, oldimda Anya. Biznes klub Betrine bugun yig'ilishimiz. Hamma rezidentlar yig'ilamiz. Kim kelolmagan o'zining ishi bo'yicha oilaviy muammo, safarda bo'lgan insonlar bilan ekranda gaplashamiz. Demak, hamma bilan tanishamiz bugun. Kim Betrida? Bugunga kelib mana 40 ta inson Betrida, 40 ta biznesmen. Мощные инсонлы. Димак, нема бюлады, оза Аня слагать верят. Что будет сегодня? Сегодня у нас состоится наша первая нетворкинг-встреча, бизнес-встреча, знакомство со всеми резидентами, где мы с каждым познакомимся, узнаем о его роде деятельности, о его хобби, о интересах. Отлично проведем время, пообщаемся, обменяемся контактами, хорошо проведем время. Наш цель каждого резидента про него знать все. Все, цель все, знать от, все абсолютно. Да, да. Начиная от интересов, бизнес, какие-то личные его хобби, увлечения, род деятельности его компании. Общая полностью вся информация о резиденте, кто он, что он, как он, какой деятельностью занимается, что ему интересно. Зачем он пришел в клуб, что мы делаем, чем мы можем ему помочь. Ведь мы создаем здесь окружение успешных, сильных предпринимателей, которые стремятся развиваться, расти, увеличивать свои доходы, прокачивать свое окружение. Так что мы обязательно вот взорвем эту систему, вот увидишь. Всех вас ждем в следующий год в клубе. Мы взорвем, Бетри взорвет. Biz demak rezidentlar bilan yig'ilishimiz uchun mana shu uyni demak iste'mol qildik bir kunga kolossalni normalni summaga. Hozir men sizlarni room tour qilaman, polnisi obzor qilib ko'rsataman uyni. Tandirni o'zimiz olib keldik, chunki Abdullo bizga nima pishirib berasiz Abdullo? Surxondaryocha tandir bo'ladi. Surxondaryocha tandir go'sht, tandirda pishiradi. Bu yerda shashliklar, qozon kabob, balobatda. Uy nastolka katta, ratsiyalar olganmiz. 1-1, 1-2-3. Demak, ratsiyalar bilan ishlashga harakat qilamiz. O'zi 15 kishi yig'ilamiz. 15 ta rezident, Betrine rezidenti. Hammasi vishim urgunda bo'lish uchun qattiq tayyorgarlik. Xo'sh, ko'rsataman, значит, ketdik. Demak, birinchi bu yerdan boshlab ko'rsataman. Bu yer qanaqa zona? Bu yer sauna, demak, saunadan tashqari zona oddixi, basseyn va hokazo. Yuringlar ko'rsataman. Qaranglar do'stlar. Bu yerda dush, bu yerda tualet, bu yer esa razvalka. Razvalkaga kelinglar. Hammaga joy yetadi, razvalka. Xo'sh, bu taraf esa sauna. Sauna masalasida hozir bu sauna. Demak, saunaga ham spetsialistlarni taklif qilganmiz. Hozir 3 kishi keladi, 3 ta rus, parit
Parit sakladık o insanla. 20 yıldan beri şu temada bugün insanla. Biz de parit kıladı. Hakikaten nasıl yaşı paritlikte. Körsatamız bunu ya. Bu yer katta zal. Bu zalda basayın bor. Gidra masaj. Demek svetla haması böyle adı. Bunu etibar vermezse bu haması yeçiladı. Bana bunu tortsak. Haması yeçiladı. Bu dostlar oddi su emas bu yerde. Dengiz suyu, şör su. Dengiz suyu. Bir de maza kılıp oldu, çömülağımız yazdı. Napitkala koyup, napitke içeceği götürağımız. Karo şuna kadar, rezidentlerle maza kılağımız ömbeş. En tipa gel. Akurat mı, uyut mu, konulu. Yemiş bana yanıta konu, gelin. Berge, Alila, zasilyat sakılıştı. Yanıta konu israzı, bir anda geçirse böyle adı. Bana. Berdeyem ötürü, benim oğlum. Havudan nafas oluyor. Yaplaş ötürse böyle adı. Ketik derse. Bir de ona da konu, ötürsatın. Bula konular köp. Denizsal aslanlı uygu ötüğümüz. Ketik. Peki, uydan oldun halı mangalini zonu yan bu. Bir de aslanlı ötürüp, okat yiyip, yaplaşıp ötüğümüz. Mangalini zonu bana. Ötüredik önce joy taklını yaptı. Onu bir de pişir küydür. Strazı pozon pozon ile koyup benim ola okat yiyip bir de özümüzü hijyenamızı kılayıp yaklaşıp ötürsek böyle. Bu şuna konu. En aslanda o üyge kettik. Üyge göstereyim. Bu emin ne bana körpüsü. Şakardan boru yolu 10 kilometre uzaklığı. Şakarga yakın joy. Spesialli şu joyda olduk çünkü burası köp biznesmenle vakti bölmeydi. Uzakka, zagırtka kettik. Çünkü şuna kadar yakın joyga olduk şakarga. Kettik. Bu aslında zal. Bir de hamamız ki ötüramız. Birbirimizle gaplaşıp keçke. Benim alo kuhnede bu narsalar berdi berge. Napitik, papitik kim ötürsek bo'ladi. Pasta kuhne yana, endi ketdik ikkinchi etajga. Chiqib tomosha qilish uchun bo'ladi. Kelin xonalar ko'ramiz. Buni juda ham chiroyli, akkuratni toza xonalar. Har bitta xonada отдельный санузеллар bor. Отдельный санузел. Bu xonani ham ko'rsatamiz. Hamma xona o'zgacha, har xil rangda, har xil ro'y berilgan. Tuzlu, geriyen, uzun adını tanıdılar. Bundan taşkarı yine yotu dam oluş için tepeyen bor, üçüncü etaj. Demek ki üçüncü etaj, uzun adını tanıdılar. Bu yerde yine konu ona. Yine o yotu dam olsa böyle adı. Bilmiyorum uzun adını tanıdılar. Hozir Battery rezidentlarini kutyapmiz. Xullas mini obzor shunaqaydi. Uy haqida qolganini nimalar bo'ladi? O'zingizlar ko'rib o'qib olasizlar. Yo'q, do'stlar, bu kuxni Abdullo, Abdul. Chiqay. Yana sami. Abdullo bugun power. Abdulloni ham Sankt-Peterburgda o'zini ikkita kafesi bor edi, bittasini yopdingiz-a? Ha, bittasi. Bittasini yopdi, ikkita kafesi bor.
Nima pishirib berasiz bizga bugun? Bugun Surxondaryo viloyati yaqinida tandir go'sht. Birinchisiga, ikkinchisiga yana go'sht. Qabul shunaqa go'sht. Yengilgina, ikkinchisiga ham go'sht bor. Bo'ldi. Nazarda o'zbekni go'sht yeyishiga bo'rilar ijolar. Bu yerda mana mahsulotlar, bu yerda mana mahsulotlar. Bu yerda mana mahsulotlar. Xullas mehmonlar kutyapmiz. O'z maza qilib, kayfomat etib. Bugün dam olamız da karo, şuna kadar. Betley, fakat yine betley. Pasta sılkı, biznesmenle, kriyle, razlik atilini, abrazava atilini, kulaz, hama sferada bölüyoruz. Tüyle, obuna bölüyle, biz bilen birge, üsüyle, üç birlikte. Birge ile üçlü olmaz. Isım Sıraşlı, 27 yaşlarım. Birge, kilyenge 10 yıl oldu. Основной моя сфера, это ресторан. Стоит лучшим шефом России. Siz qayerdan o'zi? Voy sami bo'ldi. Men restoran qarpishisim. Uzundan, ha? Uzundan, ha, uzundan, ha. Я думаю, иншалла получится. Еще здесь как бы много людей, которые предлагают меня много дел, как бы дальше открыть, дальше развиться вместе. Ну, потихоньку, я думаю, все получится. Поэтому мы здесь все вместе. Я в 2015 году переехал с Узбекистана. Первую парикмахерскую вместе с братом открыли. Первую, вторую мы открываем, потом третью открываем. В итоге я понимаю, что это все не системно, хаотично и так далее. Сейчас получается у меня управляющая компания. На сайте пятая точка открывается. У меня там люди просятся франшизы, я там не берусь, потому что я перфекционист, хочу сделать все качественно. Да, меня зовут Джасур. Часто меня называют Артур Накул. Я уролог, андролог, оперирующий хирург, один из, так скажем, молодых специалистов, который движется вперед. Хочу стать самым молодым профессором Узбекистана. Да. О чем хочу рассказать? Я человек не из бизнеса, но я знаю многих бизнесменов, я общаюсь со всеми людьми. Я не сижу в одном месте с утра до вечера, могу позволить себе пойти на работу или не пойти, но я всегда иду, потому что я это дело люблю. Я тоже вижу, что все любят свое дело, и я хочу научиться у вас взять что-то. И дай бог, я быстрее достигну вот этой цели 60 миллионов. Ассаламу алейкум, хамаге. Мен Кыргызстандан, Ош. Мен бизнесмен масман, мен саудагерман. Азору боласыз, бияқта матрос отасыз. Ассаламу алейкум. Анна Фигони микрофон. Мен Самарқан шаһардан. Сабахонжан. Максатым шу сервис парикмахерский переводчик. Мен бақытлы болғаным 93 бала. Qaysi soqol bo'lsa, men oldi sochini yaxshi ko'raman. Maqsad hayotni o'zgartirishda, to'g'ri? Maqsad men Tojikistonman, yoshim 24dan. Men Xitoy bozorida tovar sotdim. Internetdan pul topish, xullas. Betriga kirishimdan asosiy sabab sizlar bilan tanishish, motivatsiya olish. Men Betri ochildi deb eshitgan kunimdan beri bir qadam bo'lsam men oldinga yurdim deb harakat qilyapman. Приветствую всех, салам алейкум. Надеюсь, у вас, у ваших родных все отлично. Меня зовут Рустам, мне очень много лет. Я не бизнесмен, я видеоблогер. Рад тут быть, Б3. Что такое Б3? Я полностью изучил, понял, что к чему и так далее, и так далее, и так далее. Меня зовут Шахмот Рашидов Азамович. На сегодняшний день у нас магазины 4. И одежда, и интернет заказы. Mənə ismim Utkir, yaşım 30-da. Məndə Moskva Peterdə bu markazım var. Yaş borlarını, 40 yaşları, 40 yaşları adamla rus dilini öyrətdim. Dokument işləri, dəqavor işləri, davlat qorxunalarını işləşib, mən imanışı mənə axırını durgan mənə komandam bilər. Bizi komandada həmə borlar, magistrlə, aspirantlə, universitet okuyatma ucumuzdan gələn borlar. Uzbek, Tojik, Rusunun həməsi bilişəm. 2007'den beri Sankt-Peterburg'da mı? Straight remont sofası da. Bu yol sol çıkayım. Olur alakamız bu. Şu işler var, biznes yönüye basma. Bu top işlem yakışı, lakin şunu monetizasyon yapıp yölge koyacağım. Şunu ihtiyacı bugün yok. Bu rolde kanca top bas tahmini? Bu rolde milyon kaç? Top bas. Bu yüzden bu story açtım. Üçte oğlum var, oylarım var. Meşgullar sokak fakat kuruluş. Bana bir şey. 2000'den beri kızım, adli bir şey yok ya. Bana ismin Bambur Faruk. Biz bir tüye giriş niyatım, sen yaşın yanında var, iyi ki. Yaşın yaşın, olamaz mısın? Masara, kılı boşalı, masara olup, kirayla olup, hayat düzgar işte, masara. İsmim Mingafa,
Rahman, Qirg'izistonda o'shaqlaganman. Hozirgi paytda men sitivoy marketingda sog'liqqa bog'liq tabiiy yog'lardan tayyorlangan fita choylar. Men Samarqand shahridan kafe termasiga ishlaymiz. Hozirgi vaqtda 4 ta kafe bor. Qoradir bo'lgan ishlarman. Endi ismim Ismoilov Sardorbek. Va 2012 yilda kelganman, biznesga oilada tug'ilganman, to'g'risin. Mashhur qaramon bo'lganish. Ham dokument sistemasi qo'llanish. Registratsiya qilamiz. Ha, registratsiya. Yo'q, nomni ketarmayapmiz. Gapirish yo'lovni bo'lyapti. Namozdan keyin qilib ko'rsataman, yaqin borib oladilar. Top. Tam namazdan ki yakar o bari körtten ben koştum. Daha da tat kaldı namazı geçer. Grup paket aşağı duruyor, Telegram grup paket. Öldü, öldü, abi. Ziyan, namazı doğu koyayım mı? Hemme, hemme için doğu kıldım. Betri kuruştuk. Hemme diye. Ya, doğru, ama. İnşallah barchamiz mo'min musulmonlar aytib kelishdi nasib qilsin. Amin. Yana futbolamiz xudo xolasin. Salomimizni yetkazing payg'ambar. Hamma taqdir qilgan ajalda ham mana Alloh chaqirishini. Demak do'stlar, tugadi. Mana hamma bilan gaplashib tanishib bo'ldik. Endi esa bu yerda tandir bor, qo'y bor, qo'y to'lib tandirga tiqdik. Tandir go'sht Surxondaryo cho'z bor hammamiz yeymiz. Bizde yani yangi rezident sizi kartayız burad, nomeri bulan. Tabriklayım mı? Welcome to the battery district. Gabriel, omajdı versin. Abdullah! Abdullah ki kılamını ölecek mi? Bu ne zamanı görüştü Abdullah? Ne zamanı görüştü? Bu tandır da mı? Koy görüştü, uyan koy görüştü. Mor görüştü, hemen mor. Tandır diye mi boşlayınız oldu? Allah devam, tezirof, tezirof.
pare kelle bir daha buyursa. Alkol yok, fakat tabi mahsulotlar. Olayım bir sefer aynı olayım. Ha? Hani var. Prayın oldu, sizin de prayın oldu. Biznes klubu yam aslanı maksadı sadece kutkara iş, fotoğraf mı? Katil bir kişiye. Ne halde zorla kitamı? Zorla kitamı, zorla kitamı. Tilbo işlemeye de onca zorla kitamı. Seviyorum. Ya uzun kotum tamamla muamma olmasın, iki tane uğurlu kotum. Bana hoş ne bakayım. Кич ворвайл. Не откажусь, да? С днём рождения, брат. Сколько уже скажешь? Не, это молодец. Это молодец. Вот сколько надо. Самое главное, брат, здоровый. Чтобы здоровый, брат, останется, найдется. Самое главное, здоровый. Не, шеф вообще красавчик.
İlk kez alıp kim bu an geliyor ya? Amir bu adını diyor. Ha sizden mi konuşuyor? Olur. Şuna borasız hamasız yozulgan. Şuna berasız tamam aylanar. Maniyamdı bile gülüm babası. Harusun. Weekend'e de gelebilen bir tepte rasımga çıkmış hamzoz. Görürüz kim tez vakit hareketini. Assalomu alaykum. Bugun chustva vabshe zo'r bo'ldi. Bugungi kunimiz, vabshe bugungi boshlagan kunimiz, tadbir juda ham qiziq bo'ldi. I u bilan birga endi o'sha tadbirga. Bu yoqda Ayşe klaslarına bulduk abi. Bunlar fakat şuraya kıladı, bir kelası. Ya buldu işte, çürüdü. Yine bir bora, assalamu aleyküm hamalarınge. Bana biz Sankt Petersburg'da. Ben spesialde şu Betri'nin yığılış marasımıza bugün yırtılıp 3 kildim Moskva'dan. Üçün orada takıda Tandır Guşi bu tripimiz hazır. Ne olduğunu yığılışımızda hemen bilen tanışma olduk. Hemen işittik. Kim ne bilen şey olanadı? Bolla gibi yok. Bu toka boşlanışı. Kim ki eğer kilo magam bulsa, biz zaten ki ingiliz reçelede sizlerle kutamız. Hama bilan tanışish niyat zo'r. Hamaning biznesi, hamaning qiladigan ishi, hamaning hayot tarzi biz uchun qiziq. Vot mana bugungi reçamiz отлично o'tibdi. Qarochi bilan o'zi Battery klub a'zolari bilan bugun tanishdik. Networking, vabshe energetika juda ham kuchli. Qarochi bratlar bilan o'tirdik mana Abdulloh akamizni, bu kishi ham qarochi Battery klub a'zosi, kafelarda tandirchani moshnisini urdik, ha? Qarochi kimni jalanisi bo'lsa qo'shlaverasizlar. Hamma shu yerda. Assalomu alaykum hammaga. Men odam Sardor, Betring klubga a'zo bo'lganman. Xudo shubim mehribonlik bo'ldi. Hamma bilan gaplashdik. Motivatsiya bor. Chotki, vabshe odam o'zgaradi. 100% odam o'zgaradi. Kelib qatnashsangizlar, menga Betri yoqdi lekin to'g'risam. O'zimga kerakli narsalarni olib oldim o'zimga, to'g'risam. Betri a'zolari kelmaganga hali ishtirok. Mana jamoa bilan yig'ildik, hammamiz motivatsiya oldik o'zimizga. Betriga Salom do'stlar. Betri klub a'zosi bo'laman. Ismim Jasurbek Oybekovich. Urug'i Qandov bo'lib ishlayman. Bugungi birinchi o'sha barcha Betri a'zolari bilan yig'ilgan bir konferensiyamiz deymiz, networking tartibida olib borilgan juda qiziqarli, unumli va foydali bo'ldi deb ayta olaman. Nima sababdan? Chunki xalqimizda shunaqa bir gap borki, vaqt aqchadir, g'ofil bo'lma qochadir deydi. Bizni bugungi ketgan 4 soat vaqtimiz kelajakda men o'ylaymanki juda ko'plab vaqtimizni prosta bekor o'tkazishga bir asnova, ya'ni fundament bo'ldi. Chunki bugungi vaqtda 4 soatda birga suhbatlashib, birga tajriba almashib, oltinga teng bo'ladigan motivatsiya, oltinga teng bo'ladigan bilimlarni oldik. Shuning uchun agarda siz hali bu klubga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'ling. Yaqinda milliarderlar klubi nomini o'zgartiramiz. Chunki hamma milliarder bo'lar ekan. Shunaqa gap do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Betri klubga a'zo bo'linglar. Assalomu alaykum. Bugun do'stim Rustam Betri
klubi ochilishi marosimiga taklif qilgandi va bugun imina tanishuv marosimi ekan. 1 gram fikr qilmasdan ne zadumovay сразу keldim, podpiska qildim va bolalar bilan hammasi bilan tanishdik. Ishoninglar, men qizlar bilan tanishganda buncha xursand bo'lmagandim. Hammaga omad. Assalomu alaykum hammaga. Bitri klub a'zolari bilan bugun uchrashuv bo'lib o'tdi. O'zimizda bir maqol bor. Ko'pni ko'rgan ko'pni biladi deganda, hamma a'zolarga omad tilaymiz. Qo'shiladiganlar bo'lsa, kutib qolamiz. O'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik, suhbatlashdik dildan. Hammaga omad tilayman. Assalomu alaykum. Meni ismim Zulayho. Men bugun Betri kompaniyasiga kelib, mehmonga keldik. Obuna bo'ldik sizning bilan. Juda ham bu yerda o'zingizga kerakli ma'lumotlarni, motivatsiyalarni olasiz. Ayollarni taklif qilaman. Sizlar ham kelinglar, qo'shilinglar, Betriga a'zo bo'linglar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrdonlar. Mana biz bugun Betri klub rezidentlari bilan tanishuv o'tkazdik. Allohga shukr, bir qadam bo'lsam oldinga yura oldik. Sizlarga maslahatim, kelinglar, do'stlashinglar. Bu yerda prosta tak odamlar yig'ilgani yo'q, o'xshamaydi, bo'lmaydi degan fikrni shuna tashab kelaverish kerak. Mana biz keldik, Xudoga shukr, tanishdik, bir qadam bo'lsa oldinga yurdik. Xudo xolasa hammasi zo'r. Men maslahat berardim bega kelib qo'shilishga. Hammaga rahmat. A'zo bo'linglar. Kutamiz. Hammaga assalomu alaykum. Men Sulmonxonjon, men klub Betrning a'zosiman. Bugungi mehmonxonamiz juda ham zo'r bo'ldi. Sizlarni ham klub Betrga qo'shilishingizni taklif qilaman. Hammaga omad. Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Abdulmurodov. Mana shu Chinor kafeni egasi bo'laman. Mana bugun Betri klub rezidentlari o'zini birinchi networkingini o'tkazishibdi. Bir-biri bilan tanishuv, kontakt almashish, bir-birini yaqindan tanlash, yaqindan tanishish bir-biri bilan. Bu networkingdan keyin mana bizda Chinor kafemizga kelishdi mehmon bo'lib. Xudo xolasa dalchi yana mana shuna yig'ilishib hammamiz boshqa mehmonxonalarda, boshqa davlatlarga chiqish, dam olishlarga borish, bir-birimizni biznesimizga yordam berib, bir-birimizni bilmagan narsalarimizni maslahatlar so'rab, qonuniy tarafdan birga o'sish o'ylaymanki, bu to'g'ri ish bo'ladi, xudo xolasa. Mana shu Rossiyaning eng zo'r klublaridan bittasi bo'lamiz deb harakat qilamiz inshaalloh. No O'zbek auditoriya, biz aytmaymiz именно o'zbekcha auditoriya. No, ruskilarda ham mumkin taklif qilamiz. Shuning uchun kelinglar, qo'shilinglar Betri klubiga. Birgalikda biz o'samiz, birgalikda biznes qilamiz, birgalikda pul ishlaymiz, birgalikda sayohat qilamiz. Hammalaringiz qutlamiz. Chinor kafesida ham